aziz yurtdoshlar bugungi kunda yurtimizda koronavirusni tarqalishini oldini olish hamda fuqarolarimizni xavfsizligini ta'minlash maqsadida hukumatimiz tomonidan kechiktirib bo'lmas choralar ko'rilmoqda ushbu hayotiy zarur choralarning yana biri bu aholini ommaviy transport vositalarida harakatlanishini cheklashdir bugun yigirma ikkinchi mart kunidan boshlab toshkent shahrida barcha jamoat transport vositalari avtobus metro hamda yo'nalishli taksilarning harakati to'xtatiladi hozircha bu holat viloyatlarga taalluqli emas toshkent shahri ko'chalarida harakatlanish faqatgina taksi va shaxsiy yengil avtomashinalarga ruxsat etiladi fuqarolarimizdan iltimos qilamiz mazkur cheklovni to'g'ri qabul qilib karantin qoidalariga rioya qiling taksi xizmatini taqdim etuvchi barcha kompaniyalar narxlarni sun'iy oshirmasliklari haqida ogohlantirilganlar hurmatli fuqarolar zaruriyatsiz ko'chaga chiqmang o'zingizni hamda oila a'zolaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang ortiqcha hissiyotlarga berilib turli mish mış mishlarga ishonmang o'zingiz ham asossiz uydurmalarni tarqatmang vaqtinchalik cheklov choralariga qat'iy rioya qiling siz va yaqinlaringizning intizomga rioya etishi biz uchun juda muhimdir esingizda bo'lsin karantin qoidalariga rioya etmaslik yoki unga to'sqinlik qilish jinoiy javobgarlikni keltirib chiqarishi mumkin